Ukam, shoshma, choy ham ichmasdan qayerga ketyapsan? Tinchlikmi o'zi? Bir xil payt uyga ham kelmayapsan, eski kiyimda kelib, eski kiyimda ketyapsan. Bugun oxirgi срок edi. Obyektni bitirib bermasam, uy egasi ishlagan pulingni bermayman dedi. Agar vaqtingiz bo'lsa, bugun qarashib yuboring, aka. Necha marta man senga man bilan ishlagin desam, mana shu ustachiligingni tanlading. A, bo'pti, yur, qarashib yuboraman. Ukam, ukam, jonim ukam, mani. Aka, Ha? Mashinangiz kalitini berib turing. Qornim ochib ketdi. Shunda обед ga chiqib keling. Mashinani kaliti o'zida. Ruxsat bo'lib chiqib kel, bor. Aka, siz havas qilgan uy ham ancha bitib qoldi. Ishqilib tuzur ostida gaplashganmisan? Man xabar olib chiqaychi. Xo'p, O'zi O'zbekistonda номер 1 travertin qaysi? O'rtamizda sir bo'lib qolsin. Moviy. O, manga qaralaring, nima hamma yoq бардак. Hozir ishqi bo'lib tozalab qo'yamiz. Bidillama u. O'zi bir oddiy usta bo'lsang, tozalama amtlarni. Aka, tinchlikmi, nima bo'lyapti? Assalomu alaykum, xo'jayin. Siz bu yerda nima qilyapsiz? Mana bu inson kim bo'ladi sanga? Sizga rosa maqtayotgan akam shular bo'ladilar. Bitta qorindan tug'ilgan ekansizlar-yu, lekin bir xil tarbiya olmagan ekansizlar-da. Akangga yetib qo'ygin, kibrga berilmasin. Hammasi qoladi. Ukam, ketdi bu yerda. Mani nima deb aytuvding? Uy remont qilishingizdan oldin shu insonning oldiga boruvdim. Xo'jayin, oldingizga kelishimdan maqsad akam yaxshi niyatda uy ko'taryotgandilar. O'shanga ozgina yordam berib turasizmi deb oldingizga keluvdim. Xo'p, faqat bitta sharti bor. Xo'p. O'sha har doim maqtaydigan akang bilan ko'rishtirasan. O'tirib, bir maza qilib gaplash niyatim bor. Pulni kechqurun uyga o'tsang, beraveraman.